Sonus motor superkonditsioner variantdan rullar gidravlika. Yon qismlardan ko'rinishini mana ko'rib turibmiz avtomashinani. Nexikla qatorda ko'rsatishdan davom etamiz. Galdagi Nexikimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlar 1.6 motorda. Mana avtomobillar super. Bo'lik tashish kerak, chol qilish kerak. Avtomashinada 58 000 km masofani bosib o'tgan. Videoregistrator, mejikar, unaqa narsalar yo'q. Choklarda keladigan bo'lsak, mancha ko'rinyapti hammaga. Chok qismlarini o'rganishlari ham. Videoda ham iloji boricha ko'rsatib o'tishga harakat qilib ketaveramiz. Va yana Nexia bir laqatorda ko'rsatishdan davom etamiz. Galdagi Nexia bir emas, mana osmon rangli, ya'ni moviy rangdagi Nexia Nexia 1. Adashni Nexia 1 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Sonus motor superkonditsioner variantdan rullar gidravlika. Yon qismlardan ko'rinishini mana ko'rib turibmiz avtomashinani. Balon holatlariga kelsak, yumshoq balonlar taqilgan, yangi sosteynada turibdi balonlarimiz. Ichki salon qismini ko'rinishiga kelsak, eshik yopishka qismlarini ko'rib turibmiz. Poligamiz bor, chexol yo'q. Bar o'rnatilgan? Bar. Bar yo'q. Yurgani 888 000 km masofani tashkil etyapti. Audio sistemalarda qanaqa audio sistemalar? Mana audio sistemalar ko'rinishini ko'rdik. Salon ichki qismida boshqa o'zgartirishlar yo'q. Mejikaru video registratorlarimiz yo'q. Orqa qismlar ko'rinishini ham mana ko'rib turibmiz. Orqada ham xuddi shu holat. Xo'p. Shunga bo'lmagan mashina. Yon qismidan ko'rinishini mana ko'rdik. Trapan gaz balonlar o'rnatilgan. Mana choklarda chirigan joylar yo'q. Zapaskalarimiz o'z o'rnida turibdi. Orqasini yopmaymiz. Ochib turganini ko'rdi. Mana yoqsin. Kraskasi qanday ekan? Kraska. Kraskasi yo'q. Bu tarafda shofyor eshigida. Nima bor? Petnosi bormi? Kraskasi bor. Kraskasi bor shofyor tomon eshigida. Qayerda mashinasi? Xorazm. Xorazmniki. Qancha aytasiz bunga? Ya. 62. 62 aytasiz. Bermaganingiz bo'ldimi? 54. 54ga bermadingiz. Variantga kelishasizmi? Barterga. Yo'q, telefon raqamingiz 97 kodi bilan 244 40 79. 79 raqamlariga qo'ng'iroq qilib gaplashaverasizlar. Nexia qatorida ko'rsatishdan davom etamiz. Galdagi Nexia'imiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlar 1.6 motorda. Nexia'imiz mana ma'lumotlari. Ma'lumotlari ham ko'rindi deb o'ylayman. Rullar gidravlika 5 konditsioner variantidan. Yon qismlardan ko'rinishini yana bir bor ko'rsatib o'tamiz. Balon holatlariga kelsak, yumshoq balonlar taqilgan. Balonlar sosteynasi normal ideal darajada turibdi. Yon qismida o'zgartirishlar ham bitta bu yerga. Nikl o'rnatilganiga boshqa o'zgartirishlar yo'q. Eshik yopishka qismlarini ko'rinishini ko'rib turibmiz. Poligimiz ham yo'q, chexolimiz ham yo'q. Bar o'rnatilgan, lasetti bar, audio sistemalar ko'rinishlari. Yurgan qancha ekan aka? 300 000. Chexol bor ekan, chexol qilingan ekan, uzr, adashmiz. 300 000 yurgan-a? 300 000 yurgan, mejikarlar yo'q, video registratorlarimiz ham yo'q. Orqasi ochildi shekilli. Shunka ozroq bor. Shunka ozroq bormi deyman aka? Shunka bormi deyman ozroq? Yo'qmi? Shunkasi yo'q deyishyapti. Hozir yana qayta ko'ramiz. Ha, yo'q ekan. Rostana. Mana yon qismlaridan Nexia'mizda ko'rinishi yana bir bor. Orqasi. Kaltlan faqat. Kalt bilan ekan faqat ochaverasiz. Ha. Yaxshi kalt bilan hozir ochaveramiz. Orqa qismlarda ham ko'rinishini ko'rayotamiz. Orqasida temir metan gaz balonlari o'rnatilgan, zapaskalar o'z o'rnida turibdi. Bu choklarda chirib qolgan joylari yo'q. Kraskasi qanday ekan aka? Siz emasmi? Kraskasi qanday ekan buni? Maskirlo bilan eshik tagida bor. Ha, bu yerda petno bor. Mana bu krilosi bilan bu eshik tagida petnosi bor ekan. Qolgan joyi toza. Qayerda mashinasi bu? Sho'rchiniki. Sho'rchi tumanining avtomashinasi. Narxi qancha bo'lyapti? 50 000 deyapsiz. 50 aytayapsiz. Bermaganingiz bo'ldimi? 45,5 bermay turibsiz. Variantga kelishasizmi? Yo'q, narx. Faqat narxga.
Bartergacha birorta avtomashinaga. Faqat naqd, naqdga, naqdga sotiladigan mashina. Telefon raqamingiz? 91 kodi bilan. 579 79 79 97 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Avtomashinaning yon qismidan ko'rinishini yana bir bor ko'rsatib o'tib ketaman. Mana. Mana yana Nexia so'rag obunachilar uchun 2013 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 Dons 1.6 avtomashinasi. Super konditsioner. Mana motor holatlari. Propanda ekan gaz baloni. Mana yon tomon ko'rinishi. Balonlari Gentra yumshoq balonlar taqilgan 14 lik. Rayon tomon eshikda shumka yo'q ekan. Mana mana obshipkalar super. Polik tashish kerak, chol qilish kerak. Mana bari yo'q ekan sizda yangi mana audio sistemalari. Probegini o'z ko'rib o'tamiz. Probegi 150 000 probegida ekan. Domo ko'rishlar, bagaj ochiq. Hozir. Qayerda petnosi bor ekan? Petnosi? Orqa kirilovda ozroq petnosi bor. Mana orqasi propan gaz balon. Mana orqasi choklari. Choklari toza. Zapaska balonlar bor. Yon tomonlar. Aka, qayerda avtomashinasi ekan? Qayerda mashinasi ekan? Denovda o'zining avtomashinasi. Nechta narx qo'yasiz aka? 60 million narx qo'yasiz. Qancha savdo bo'ldi? 56 bo'ldi. 56 yuqorisimiz gaplashamiz. Variant barter bormi aka? Yo'q. Faqat naqdga. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 97 kodi bilan 243-0002 raqamlarga telefon qilasiz. Mana do'stlar, Nexia laqatorda ko'rsatishdan davom etamiz. Endigi avtomashinamiz Nexia 2 avtomashinasi 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Mana ma'lumotlari 2013 yilda ishlab chiqarilgan 1.6 motorda super konditsioner variantidan. Balon holatiga keladigan yumshoq balonlar taqilgan, balonlar yangidek turibdi. Ichini bir ko'rsatib o'raylik. Xo'p, salon ichki qismiga kelsak, eshik apshka qismlarini ko'rishni ko'rib turibmiz. Poligimiz bor, chexolimiz yo'q. Bar o'rnatilmagan audio sistemalar Nexia 2 ning o'zini audio sistemalari. Xo'p, bundan tashqari probegini ko'rsak, avtomashinada 58 000 km masofani bosib o'tgan. Video registrator, mejikar, unaqa narsalar yo'q. Xo'p, orqa qismi ochiq ekan. Shumka yo'q mashinada. Orqa qismlari eshik apshka qismlari bilan poligimiz bor, bu yerda ham chexol yo'q. Xuddi shu ko'rinishdagi narsalar artichkalar o'z o'rnida turibdi mashinada. Yon qismdan ko'rinishini yana bir bor ko'rsatib o'tamiz. Orqa qismlarining ko'rinishi mana. Xo'p. Orqada propan gaz balonlar o'rnatilgan. Zapaskalar menimcha o'z o'rnida bo'lishi kerak. Ana zapaskalar o'z o'rnida turibdi. Choklarni ko'rishni ko'rib turamiz. Choklarda birorta ham chirigan joylari yo'q. Xo'p. Kraskasi qanday ekan buni aka? Top toza. Narx qancha bo'libdi buni? 70 bo'lsa beraveramiz. 70 bo'lsa beraveradi. Qayerda mashinasi bu? Jarqo'rg'onniki. Oxirgi savdo qancha bo'ldi bugun? 68. Varianti bormi? Varianti bor. 5-6 million yetmasa kutiladi. Telefon raqamlari 91 kodi bilan 976 1647 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Galdagi Nexia'miz, Nexia 1 avtomashinasi. Yon qismidan ko'rinishini ko'rdik. Yillar 2006 yilda ishlab chiqarilgan, ma'lumotlar hammasi ko'rinadi deb o'ylayman. Sonus motorda tushunmadim. Motor yaqinda qilingan. Ha, motor yaqinda qilib chiqilgan Sonus motor, rulla gidravlika, konditsionerlar ishlaydi. Ishlaydi. Konditsionerlar ishlaydi super konditsioner variantidan. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan, yangi holatda turibdi balonlar. Choklarni keladigan bo'lsak, menimcha ko'rinyapti hammaga. Chok qismlarini ko'rinishlari ham. Videoda ham iloji boricha ko'rsatib o'tishga harakat qilib ketaveramiz. Metanmi? Metan gaz balonlar o'rnatilgan. Mana eshik apshka qismlari ko'rinishi, poliglarimiz bor, chexollarimiz bor, bar o'rnatilgan. Audio sistemamizda pioner magnitofonlar qo'yilgan. Yurgani 386 000 km tashkil etadi. Video registratorlarimiz, antiradarlar yo'q, mejikar ham yo'q. Shunka bor. Shunka bor ekan. Orqa qismlarning ko'rinishini ko'rib turmiz. Kolonkalar bor, o'z o'rnida aptechkalar ham turibdi. Yo'q, qismining ko'rinishi mana. Qayerda kraskasi? Mana shu yerga. Ha, mana shu atrofda kraskasi, petnochasi bor ekan oldinroq. Bu atak. Bo'lgan joylarini hozir yana ko'rib o'tiramiz. Ha, mana temir metal gaz balonlari o'rnatilgan.
Zapaskalar o'z o'rnida. Choklar chirmagan, ha? Choklarda chirigan joylari yo'q. Choklari top toza mashinada. Xo'p. Yaxshi. Mana yon qismidan ko'rinishi yana bir bor. Qolgan joy tozami aka? Toza. Qolgan joy toza. Faqat shu yerda ozroq betnosi bor-a. Qayerda mashinasi bu? Denov. Denov o'ziniki. Narxi qancha aytdingiz? 48 aytib turibsiz. Bermaganingiz bo'ldimi? Bermaganmiz. 42 yarim ga bermay turibsiz. Variantgacha? Yo'q. Faqat naqdga. Barterchi birorta mashinaga? Lasetti bo'lsa. Lasetti bo'lsa barterga ham kelishsa bo'laveradi. Telefon raqamingiz aka? 91 kodi bilan. 510 0639 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar.